şeydi. Culture Exchange, ya'ni madaniyat almashinuv programmasi. Bu sponsorlar orqali joriy etilgan. Biz bu sohaga qanday kirib kelganmiz? Men o'zim 2012-yilda birinchi bor Working Travel programmasiga qatnashib, Amerikaga borib qatnashib kelganman. Bu programma qanchalik foydali ekanligini o'shanda ko'rib his qilganman. 2014-yil yana qayta qatnashib turib, yana qayta borganman. Üniversitede bitirganimdan keyin, Singapur Management rivojlantirish institutini bitirganimdan keyin, 2014 bitirgan bo'lsa, 2015-yilda Work and Travel Agency'ni ochganman. Work and Travel Agency'sini ochib turib, o'shanda sponsorlar bilan hamkorlik qilib, o'zimizdan bir nechta o'quvchilarni Work and Travel'ga jo'natganmiz. Lekin afsuski bu faoliyatimiz uzoq davom etmadi. Nima uchun? Chunki bu programma chet elga ishga jo'natish edi. Chet elga o'qishga emas. Bu programma chet elga aynan borib, Working Travel'dan borgan bolalar Amerikada ishlaydi. Shu ishlash jarayonida har xil davlatdan kelgan bolalar bilan madaniyat almashinadi, Amerikan madaniyatini ko'radi, Amerika hayotini ko'radi. Lekin bizning qonunchiligimizda chet elga borib ishlashga jo'natadigan shaxsiy firmalar faoliyati mumkin emas edi. Shuning hisobiga bizning qonunchiligimizda ko'rsatilmagan faoliyatni qilayotganligimni bilib turib, men faoliyat to'xtatganman. Qachondir imkoniyat kelganda men shu ishni qilaman deb o'zimga niyat qilib qo'ygan edim. Mana qarangizki 2015-dan 2019-yilgacha men kutdim. 2019-yilga kelib, mana o'sha 2018-yilda prezidentimizni tashabbuslari bilan o'sha qonunlar chiqdi. Vazirlar mahkamasi tomonidan litsenziyani berish tartibi ishlab chiqildi. 2019-yil mart oyida biz litsenziyani oldik. Ya'ni chet elga qonuniy ishga jo'natish faoliyatini amalga oshirish uchun bu litsenziya asosida endi biz bemalol qo'shtirnovchida ochiqchasiga Work and Travel Internship in United States programmalarini ochishga qo'l urdik. Ana endi biz ochiqchasiga bemalol reklama qila olamiz. O'sha paytda eslaringda bo'lsa, Work and Travel reklama qilish mumkin emas edi. U haqda umuman hech kim gapirmaslik kerak edi. Hozirgi kecha kunduzda mana o'tgan yilgi natijalar yoki bu yil jo'natilgan bolalarni statistikasini olib qarasangiz, O'zbekistondan ketayotgan Work and Travelga juda ham kamayib ketdi. Chunki nimaga? Shu paytgacha qonunchilikda to'g'ri kelmaydigan ishni qilayotgan ba'zi bir firmalar qo'lga tushdi. Ular yopildi. Ularda xabarlaring bormi? Yo'q. Eslaringda bo'lsa, har xil voqealar bo'ldi. O'sha paytda biz ham kuzatib yurardik. Qanaqa voqealar bo'lyapti, nima bo'lyapti? Bu aslida bizni studentlarimizga juda ham zo'r programma. Masalan, men ham birinchi o'shani 2012-yilda Amerikaga eng birinchi chet elga chiqishim birinchi shu Amerikadan boshlaganman. Ana shunda men o'zi dunyo qarashim o'zishni boshlagan. O'shanda men o'zi fikrlashlarim boshqacha bo'ldi. Men Working Travel'ni faqatgina hali pul ishlash uchun emas, yoki boshqa Amerikani ko'rish uchun emas, o'zimni dunyo qarashimni kuchaytirmoqchi bo'lib chiqqan edim. Vaholanki, o'zi men kutgan narsamni oldim. Lekin yana qop ketish niyatida borish u mutlaqo noto'g'ri. Ko'pchilik mana bizdan O'zbekistondan borib, Amerikada qop ketishadi, nilegal bo'lib ketishadi. Nima uchun? Chunki qaraydi, Amerikaga bordi, uje u hayot 50 yil oldinda yaxshi pul topish mumkin, to'g'ri, oyiga yaxshi pul topasdan lekin berdi. Lekin yana faqat pul topish maqsadida borish kerak emas. Hozirgi statistikalarga qaraganda uje Work and Travel'da qonun qoidalari ancha murakkablashdi. Ya'ni yildan yilga ketgan bolalar qaytmadi, qaytmadi statistikaga yo'yishdi. Nimada sponsorlarda ham embezining statistikasida, ya'ni pasportlar statistikasida shunaqa narsa borki, O'zbekistondan ketganlar ko'pchiligi qop ketyapti, nilegal bo'lib ketyapti. O'sha hisobiga keyingi avlod qiynalyapti viza olishga.